Bugun bolalar va qizlardan so'raymiz, ingliz tilini o'rganishga qancha vaqt ketkazishgan va qancha pul sarflashgan. Qizlar, ingliz tilini bilasizlarmi? Bitta savolimiz bor. Westminsterda o'qiysan, Westminsterda? TIFTda o'qiyman. O'rganishga qancha vaqt ketkazgansiz? Birinchiga yetkazdim. Qancha pul sarflagansiz? 48 million. С второго класса. Со второго класса. Всего. 7. 7-0. Отлично. Молодец. 16 миллионов. 16 миллионов. One year, One year. 10 billion. 10 million. Bill, yes. Ingliz tilini bor yo'g'i bir yildan beri o'rganayotgan ekanlar va bu uchun ular 10 million sarflagan ekanlar. Qizlar, ingliz tilini bilasizlarmi? Assalomu alaykum. Savolimiz bor edi sizlardan. Mumkinmi siz ingliz tilini bilasizmi? Qancha vaqtdan beri o'rganyapsizlar? 4 yil. 4 yil o'rgangan ekansiz. Ingliz tilini o'rganishga qancha pul sarflagansiz? O'sha vaqtda oyiga 250 mingdan bo'lgan baribir. 200 ming, 250 250 ming. Bunda hisoblayverasiz, shunaqa vaqt ketgan. Yarim yil. Yarim yildan beri o'rganyapsiz. 6 million bo'ladi. 6 million so'm. Darajasi qanaqa? B1, B2. B1, B2. 1,5 yil. 1,5 yil. 1,5 yil yetarli muddat ingliz tilini o'rganish uchun. 450 mingdan edi bir oylik kurs. Bir yil. Bir yil. Shu oyligi 200, 250 shunaqa edi. Endi siz qachon o'rganasizlar ingliz tilini? O'zinglar kelib shu narsani?